Ot chopardan kimxob oling, ne bo'lsa behisob oling. Ammo qaytar chog'ingizda bittagina kitob oling. O'rikzordan koshin oling, Sirg'alidan moshin oling, jaholatning boshini oling, bittagina kitob oling. Yuz ming turlik sharob sizga, palov sizga, kabob sizga, oq chekarman qarab sizga, bittagina kitob oling. Siz ulug'siz qo'rim bilan, qazi qartdan no'rim bilan, dilga ham bir azob oling, bittagina kitob oling. Yeng shimarib xo'sh degaysiz. Oshu nonu go'sht degaysiz. Ma'rifat deb savob oling, bittagina kitob oling. Do'kon qiling, market qiling. Uylarni ham parket qiling. Siz ham biroz istirob oling, bittagina kitob oling. Umr o'tar, yelib qoling, yulib qoling, olib qoling. Oqar suvdan xitob oling, bittagina kitob oling. Kimlar qolar izingizda? Tek qarolmay yuzingizga, avval o'g'il qizingizga bittagina kitob oling. Xudo xayringizni bersin, yana umringizni bersin. Uyingizga oftob oling, bittagina kitob oling.